எங்கள் ஊரில் வாழ்ற யாருமே அந்த வேலை எல்லாமே அதான் செய்கிறாங்க. ஆனால் அப்போ இப்படி இருக்கப்ப பூஷ்ணி ஹம்மக்கலாது பியோப்ரூஷ் டிகன் நர்சை யோக் லேக்கன் ஷுண்டே கராஷ் போர் தாலம் பஸ் நீ யகோனா ஜோதமஸ் இருக்கிறது. எங்களுக்கு ஒரே ஒரு ஆப்ஷன் கல்வி மட்டும்தான். அது முடிய மூலமாக ஒரு விடிவை தேடிக்கலாம்னு நாங்கள் நினைக்கிறோம். Tereza Sri Lanka choy plantatsiyasidan universitetga borgan ilk ayol bo'ldi. U o'qituvchi bo'lmoqchi. Ana kamamma, avangalum ur teyla tollar, estate la vela senjanga. Mening buvim choy yig'uvchi bo'lgan. Onam choy tergan. Otam ham shu yerda ishlagan. Maosh kam. Ish esa belni sindiradigan darajada og'ir. Bu yerda hayot qiyin. Choy yig'uvchilar bu yerga 200 yil oldin Janubiy Hindistondan olib kelinganlar. Odamlar ajratilgan plantatsiyalarda yashab ishlashgan. Sharoit og'ir bo'lgan. Bolalarning ta'lim olish imkoniyati cheklangan. Tereza ulg'aygan joyda faqat bir boshlang'ich maktab bo'lgan. Boshlang'ich sinflarimda eski fabrikada korxonada o'qiganman. Sinfxonamiz mana bu yerda edi. Ko'pchilik ayol kishiga bilim kerak emas deb o'ylardi. Ayrim qizlar 1-2 yilgina maktabga qatnaydi. Ayrimlari umuman bormaydi. Bizning maktabimiz bois ko'p narsa o'zgardi. 2006 yili boshlang'ich maktab o'rta maktabga aylantirildi. O'quvchilar uchun universitetga borish imkoniyati tug'ildi. Tereza 13 yoshda padichichi, vitu kashtatni nalachinchi, adun o'spirligi paytida Tereza maktabni tashladi. Kelib bizga yordam bera boshladi. Lekin o'qituvchilari qattiq turib olishdi. Bizdan uni maktabga qaytarishni talab qilishdi. Biz jazirama issiqda ham, sharros yomg'ir ostida ham choy yig'amiz. Qizim o'qituvchi bo'lsa, jamoamizni o'zgartiradi deb umid qilamiz. Ta'til payti Tereza eski maktabida dars beradi. Ular bolalar bilan sahna asari qo'yishdi. Men xizmatkor bo'lishni istamayman. Meni kim korxonasiga yubormang. Ular ota-onalarga murojaat qilib, bolalarini maktabga yuborishni so'rashadi. Avangalga qanday time elda vasiga tirinji, perada tirinjava bir padipa martan avanga. Biz boshqalarni o'rganibgina qolmay, boshqalarni o'qitishimiz ham kerak. O'shanda o'zgarishlar yuz beradi. Maktabimiz qishlog'imizga o'zligini qaytardi va yangi dunyoni ochib berdi.